Assalomu alaykum, aziz tinglovchim. Yana siz bilan Qalb sahifasi. Omina Shenlik o'g'li, imomning manikin qizi, 4-qism. Hayot so'qmoqlarida Qur'ondan saboq olinganida. Butun vujudi bilan Qur'ondan ibrat olishga intilar ekan, ruhi sal bo'lsa ham yengil tortib, yuragida umid uyg'ondi. Sabr qilish kerak. Axir qiziga juda go'zal tarbiya bergan. Shunday og'ir paytda Qur'ondan o'git olayotgan yaxshi bo'ldi. Yuragidagi olov tobora alanga olgan bo'lsa ham ancha tasalli oldi. Bu tasalli ham bo'lmaganda nima qilgan bo'lar edi? Mashinaning orqa o'rindig'ida o'tirganicha unsiz yig'lar ekan, yana o'sha so'zlar og'zidan tushmas edi. Bolajonim, yo'q, ularni tuzog'iga tushma. Otangga rahming kelsin. Yuragim dosh bera olmaydi axir. Menga bu azoblarni ravo ko'rma. Haydovchi imomni bu ahvolda ko'rib, uni qanday tinchlantirishni bilmas edi. Qizingizmi? Yoqub imom ko'z yoshlari ichida javob bera olmas edi. Sal turib zo'rg'a mig'irlab dedi. Ha, qizim. Haydovchi xafa bo'lib davom etdi. Sizni tushunib turibman. Hozir qani edi qizim bo'lmasa edi deyotgandirsiz. Yoqub imom ko'z yoshlarini artib, yo'q, unday deb o'ylaganim yo'q. Yomon bo'lsa ham u meni bolam. Bunday deyishga haqqim ham yo'q. Menga farzand bo'lishini men hal qilmaganman axir. Oldindagi mashina Lolali mahallasi kelgach, ko'p qavatli uyning qarshisiga to'xtadi. Qizi mashina haydovchisi bilan qo'l berib xayrlashgach, savdo rastalariga kirib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Yoqub imom uyga qaytganida bir ahvolda edi. Kechgacha goh borib savdo qildi, goh uyga kelib yotdi. Bo'lgan voqeani hatto ayoliga ham aytmadi. Qiziga aytib qo'yishdan cho'chidi. Yoqub imom esa bugun ko'rganlarni qiziga bildirmay, uni oldingi holatiga qaytarish niyatida edi. Agar qizi otasini hamma narsani xabardor ekanligini bilib qolsa, uydan qochib ketishi mumkin edi. Unda ham qizini yo'qotar, ham dushmanlari g'olib kelgan bo'lar edi. Kechki payt qizi kelganida qizi bilan gaplashib olishga turli yo'llar qidira boshladi. Keyin tabassum bilan qiziga dedi: "Kel qizim, bugun dasturxonni sen tuza. Farzandim tayyorlagan kechki ovqatni yeb bir mazza qilay." Shunday degancha u qizining yuziga tikilib, uning xayollarini anglab olishga intilar edi. Fotima otasini unga bunday chiroyli ohangda so'zlashishidan mamnun bo'lib, darrov rozi bo'ldi. Demak, otasining hali hech narsadan xabari yo'q. "Xo'p bo'ladi, dada, darrov tayyorlayman." Yoqub imom esa unsiz yig'ladi. Qizi mana necha oylar o'tdiki, anchadan beri endi dada dedi. Fotima shoshib pishib dasturxon tuzay ketdi. U dadasining odatini yaxshi biladi. Xufton namozidan oldin ovqat yeyilishi sunnat hisoblanadi. Usoma ham yetib keldi. Yoqub imom o'g'lini quchoqlab hol ahvolini so'radi. U o'g'li bilan do'st bo'lishga qaror qilgandi. Dasturxon atrofiga to'planishganida esa imom ichidagi dard va alamlarga qaramay ko'tarinki kayfiyatda ko'rinishga intildi. Ayoliga qarab gapirdi-yu, lekin u gaplar aslida qiziga qaratilgan edi. Bugun savdo juda yaxshi bo'ldi. Shu ketishda davom etsa yaxshi bir joyga ko'chib o'tamiz. Qizimga bu yer yoqmadi. Nega endi farzandimning aytganini qilmas ekanman? Qizim eng go'zal narsalarga loyiq-ku, shundaymi? Men qizim uchun ham, o'g'lim uchun ham kechani kecha, kunduzni kunduz demay ishlayman. Fotimaning yegani bo'g'ziga tiqilib qolayozdi. Sal kech qolmadingizmi, dada? Nega kech bo'lar ekan? Zarar ishning qayeridan qaytilsa ham foydalidir. Faqat qaytishni bilish kerak. Qizga u bu xato ishlaringdan qayt degandi. Yonayotgan ruhi bilan dedi. Bandamiz. Hammamiz xato qilamiz. Qanchadan qancha odamlar bor. Oxirgi daqiqalarda xatolarni tushunib yetganlar. Aslida mening unchalik katta xatolarim yo'q-ku, lekin sizlarning shikoyatlaringizga quloq solmaganim uchun, sizlarni qiynab qo'yganim uchun o'zimni aybdor hisoblayman. Men xatoyimni tuzataman, chunki men o'zimga oid xatolarni tuzatishga javobgarman. Siz ham o'zlaringizga oidlarni tuzatishga mas'ulsiz. Bu gaplardan so'ng jimjitlik hukm sura boshladi. Yoqub imom asta bildirmay Fotimani kuzatar, qizim bu gaplarimdan o'ziga biror xulosa chiqarib oldimikan deb o'ylardi. Qaniydi qizining qalbiga zarracha pushaymonlik hissi bor yo'qligini bilolsaydi, uni qutqarish umidi ortar edi. Biroq qizi hech ham sir boy bermas edi. Umuman to'g'ri yo'ldan ozgan bo'lsa-chi? Yoqub imom bu savolni eshitib ko'ngli ko'tarildi. Demak, qizi o'zini yo'ldan adashgan hisoblar, bu yo'ldan qutula olamanmikan deb o'ylayotgan edi. Shuning uchun ehtiyot bo'lib va ma'noli gapirish kerak edi. Adashsa-yu aqlini yig'ib olib to'g'ri yo'lga qaytsa, o'zini qutqara olgan bo'ladi. Tunov kuni gazetada o'qib qoldim. Bir kishi o'zini bo'g'oz ko'prigidan tashlabdi.
dengiz tomon sho'ng'ir ekan, o'z joniga qasd qilib noto'g'ri qilayotganini tushunib yetibdi. Yuqoridan sakraganda suv qattiqlashar ekan-ku, buni bilgani uchun yigit suvga yaqinlashib qolganda havoda bir umaloq oshib, keyin o'zini suvga otgani uchun hatto burni ham sinmay sog'-omon qolibdi. Buni qarangki, pushaymonlik kechroq bo'lsa ham o'z foydasini ko'rsatar ekan. Umuman yo'ldan ozganlar uchun vaziyat qanday bo'ladi? Agar o'sha yo'lda qolib ketsa, narigi dunyoda shu tarzda ketadi. Lekin o'lim kelmay o'zini qutqara olishi ham mumkin. Yoqub imomning qalbida necha oydan beri endi og'zini ochgan qizining gaplarida ancha umid uyg'ondi. Bo'ldi. Agar qizi yo'lda adashgan bo'lsa ham, qizi xatolarini tushunib yetadigan bo'lsa, uni kechirar va uning xatolarini hech ham yuziga solmas edi. Taomdan keyin qalbidagi umid nurlari ila masjidga tushdi. Orada kunlar o'tdi. G'am va umid orasida yashayotgan edi Yoqub imom. Bir kuni kechki payt do'sti Ahmad uni chaqirganini eshitib pastga tushdi. "Tinchlikmi Ahmad? Nimadir bo'ldimi?" Ahmad juda g'amgin va parishon hol edi. Yoqub imom zinalardan shoshib tushar ekan so'radi: "Nima bo'ldi? Kimdir o'lib qoldimi?" Ahmad uning ko'zlariga alam bilan qaradi. "Sening uchun o'lim bilan barobardir, do'stim. Nima bo'ldi? Tezroq gapir, bo'lmasa yuragim to'xtab qoladi." Ahmad bo'lsa endi yig'lay boshlagan edi. "So'rama do'stim. O'zimning farishta imomim. Senga noxush xabarim bor." "Qanaqa xabar?" "Qanday aytishni ham bilmayman. Aslida bu gapni senga aytish juda og'ir, lekin aytishga majburman." Yoqub imom birdan qizining uyda emasligini esladi. "Nima? Qizim o'ldimi?" "Aytadigan gapim o'limdan ham mudhish. Bu gapni eshitgandan ko'ra qizingning o'ligini afzal ko'rar eding." Yoqub imom gap nima haqda ekanligini angladi. Demak, u qizining ochiq-sochiq yoki biror yigit bilan ko'ribdi. "Yo'q. Qizim nima qilgan taqdirda ham, uni qanday holga ko'rgan bo'lsang ham, meni o'limichalik yondirmaydi. Qaytaga shu ahvoli dunyodan o'tishi meni ko'proq ezadi. Chunki hali umid bor, chiqmagan jondan umid. Qizimni qayerda va qanday holda ko'rding, Ahmad? Sen uchun eng alamlisi o'lim ekan, unda ayta qolay. Bugun qizingni mini yubkada ko'rdim. Ro'molini yechgan, bo'yangan, ko'rsang taniy olmaysan." "Bilaman." "Nima? Bilasanmi?" "Ha, Ahmad, bilaman. Uni kuzatib borgandim. Yo'lda ro'molini yechib oldi. Ro'molini yechgandan keyin agar ixlosi bo'lmasa mini yubka ham kiyadi." "Xo'sh, sening ko'rganingni bildimi?" "Bildi. Dadamga aytmang deb rosa yolvordi, lekin men qanday qilib axir bu senga xiyonat bo'lar edi-ku." Yoqub imom yana yig'lay boshladi. Eshitishimni xohlamaganidan, demak hali umid bor. Iltimos, menga aytganingni bilmasin va uni o'sha ahvolda ko'rganingni ham hech kim bilmasin." "Albatta, hech kimga aytmayman, do'stim. Odamlar bilsa nima deydi axir?" "Aslo aytmayman." Yoqub imom yoshli ko'zlarini do'stiga tikib, "Yo'q, men odamlarni emas, qizimni o'ylayapman. Uning ro'molini yechib, kundan kunga yo'ldan ozayotganini bilishsa, qizimni to'g'ri yo'lga solish umidim qolmaydi." Ahmad do'stining sabr va irodasiga hayron qolgan edi. Bu qanday ota bo'ldi? Umrida hech qachon bunday otani ko'rmagan edi. Ular ikkalalari ham masjid tashqarisida tik oyoqqa turishar edi. Yoqub imom masjidning o'rtaroq qismi tomon yura boshladi. "Ahmad, endi sen bora qol. Qizim bizni ko'rib qolsa darrov sezib qoladi." "Xo'p bo'ladi. Lekin bu yog'iga nima qilmoqchisan?" "Avvalambor savdo ishim yaxshi ketsa, boshqa joyga ko'chib o'tamiz. Qizimning qo'liga ko'proq pul beraman, ishdan bo'shatib olaman. Bular balki choramasdir, lekin hozir boshqa qanday yo'l tutishni ham bilmayman. U hali nomusini yo'qotib bo'lganicha yo'q. Balki o'ziga kelib qolar deb harakat qilyapman. Sabr va matonatingga hayron qoldim. Alloh o'zi quvvat bersin." "Sog' bo'l, Ahmad. Ba'zan o'zim xato qilyapmanmi deb o'ylab qolaman. Bir gap bor-ku, o'liklar tiriklarni holva yopyapti deb o'ylar ekanlar" degan. Shunga o'xshab odamlar o'ylaydiki, imomlarning hech g'ami bo'lmaydi, xato qilmaydi deb. Ular bizga, biz ularga boshqa dunyolardan qaraymiz. Hozirgi gaplaring menga quvvat bag'ishladi, kayfiyatimni ko'tardi. Demak, to'g'ri yo'lda ekan. Alloh foydali gaplarni gapiradiganlarni sevadi. Qani endi bora qol. Mashhur shoir aytgan, endi men yolg'iz yig'layman.